130 dollar pulim bor. Shunga bahorda pul topish uchun yaxshi komplektatsiya qilishim kerak degan akalarimiz uchun Agroservis do'konlarida оптом narxlarda набор larda 20 xil narsalardan iborat bo'lgan набор larimiz tayyor bo'ldi, akalar. Hozirda bularni sizlarga qisqacha ma'lumotini berib, tanishtirib o'tib ketamiz. Birinchi bo'lib motoblogimizdan boshlaydigan bo'lsak, motoblogimiz 7 otishli original Texa motoblogi bo'ladi. Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Yoqilg'i turlari benzin, benzin boklari 3 litrli, yurg'izish joylari заводной orqali yarim soat orqaga заводить oladi. Воздухный filtrlari масляный bo'ladi. Motorlari 170 F motor qo'yib jihozlangan. Motorlarda himoya vositalari, moy datchiklarigacha qo'yilgan bo'ladi. Reduktorlari katta, 450 tali reduktor qo'yilgan bo'ladi, akalar. Xo'p, balonlari подшипник li bo'ladi. Xuddi shunday aravalarni ulab yuklar tortayotganlaringda, xo'p, ayraqlarni ichidan chiqishga, burilishlarda qiynalmasliklaring uchun bitta qo'lni o'zida bemalol burish imkoniyatini beradi, akalar. Xo'p, pastidagi aravamizga keladigan bo'lsak, aravamizni dishlalari uzun varianti bo'ladi. Oyoq qo'yadigan, o'tiradigan joylari taxtadan, listlari kontre listdan bo'ladi. Motoblogimizga moslangan rollari ham bemalol o'tirganinglarda yonlaringga kelib qolmaydi. Bemalol motoblogimizni minib ketishinglari mumkin bo'ladi. Aravamizni listlari kontre listdan foydalanilgan bo'ladi. Bemalol 500 kilogrammgacha bo'lgan yuklaringni yuklab, yuklaringni tashishinglar mumkin bo'ladi. Balonlari skuter balondan qo'yilgan bo'ladi. Uzunliklari, xo'p, uzunliklari juda ham yaxshi qilib ishlangan. Bemalol makkalaringni so'talari bilan yuklab tashishlaring mumkin bo'ladi. Chekkalari xuddi shunday egib qo'yilgan. Sababi o'tlaringni yoki shunga o'xshash narsalarni toshayotganlaringda qirqib qo'ymasligi uchun. Xo'p, undan keyingisi bu motoblogimiz komplektida o'zini 4 qatordan 8 qator, har bir qatori bo'linadigan frezalari beriladi. Xuddi shunday universal bo'lgan chizellari 60-70 agatlarga bemalol moslab ishlatishinglar mumkin bo'ladi. Undan keyin xuddi shu chizelni tortish uchun универсальный bo'lgan temir balonlari. Temir balonlarimiz o'zimizni logotiplar yozilgan, 1 yildan garantiyali, ishonch raqamlarimizgacha yozdirib qo'yganmiz. Bemalol xarid qilib olishinglar mumkin bo'ladi. Va xuddi shunday xameleon kaskalarimiz ham bor, akalar. Bu набор imiz ichiga Texa firmani 125 talik bolgarkasi, Makita firmaga tegishli bo'lgan шуруповёрт larigacha undan ham qo'shilgan bo'ladi. Xuddi shunday электрический aralarimizdan xuddi shunday batareykalari bilan qo'shib beriladi, akalar. Ko'rib turganinglarda ikkitadan batareykalari, bitta зарядный lari, keyslari bilan birga komplekt beriladi va shu motoblogimiz uchun ishlaydigan agatlari, xo'p, reduktorlariga va motorlariga moylari, o'ziga ishlashligi uchun универсальный bo'lgan 7 otishli motoblokka original o'zini заводной lari, karburatorlari, кольца lari va xuddi shunday прокладка larigacha qo'shib beriladi va свеча si, o'yinchoq ruchkalarigacha qo'shib beriladi, akalar. Xuddi shu набор imiz ichida 20 xil narsalari bilan 930 dollar evaziga оптом narxlarda qilib qo'ydik. Boshqa do'konlarda 1100, 1200 dollargacha sotilgan набор lar endi Agroservis do'konlarida 930 dollar evaziga sotib olishinglar mumkin. Manzil: Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, Agroservis do'koni. Kimga xuddi shunday motobloklar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrani pastida nomerlar qoldirdik, murojaat qilib, xarid qilib olishinglar mumkin.